O'zbekistonda 2022-yilda ayrim toifadagi o'qituvchilar va shifokorlarning maoshi kamida 15% oshiriladi. Bu haqda jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan yangi O'zbekistonning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi prezident farmonida ma'lumot berildi. 2022 yilda iqtidorli o'qituvchilar va shifokorlarning ish haqini malaka toifasiga qarab tabaqalashtirilgan holda quyidagi miqdorlarda qo'shimcha oshirish rejalashtirilgan. Oliy toifali o'qituvchilar uchun kamida 15%ga, birinchi toifali o'qituvchilar hamda oliy va birinchi toifadagi shifokorlar uchun kamida 10%ga, ikkinchi toifali o'qituvchi va shifokorlar uchun kamida 5%ga. Eslatib o'tamiz, Shavkat Mirziyoyevning farmoni bilan 2021-yilning 1-sentyabrdan boshlab budjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori 1:10 barobarga oshirilgandi.